Kosinus teoremasiga doir keyingi masalalarni ko'rib chiqamiz. Birinchisida 4-masala. Mana uchburchakning tomonlari berilgan. 5, 3, 6. Uchburchak turini aniqlang. Ya'ni bu qanday uchburchak? To'g'ri burchakli uchburchakmi yoki o'tmas burchakli uchburchakmi yoki o'tkir burchakli uchburchakmi? Uning turini aniqlash kerak. Kosinus teoremasidan foydalanib buni turini aniqlashimiz mumkin. Mana bu tenglikdan kosinus alfani topadigan bo'lsak, bu b kvadrat qo'shu s kvadrat minus a kvadrat taqsim 2bs ga teng bo'ladi. Kosinus alfa mana bu tenglik bilan ifodalanadi. Mahraj musbat. Qachon surati musbat bo'ladi? Qachon manfiy bo'ladi? Bu kosinus alfaga bog'liq. Kosinus alfa esa alfaga bog'liq. Agar alfa, bu yerda 3 ta holni ko'rishimiz mumkin. Birinchi hol. Alfa 90 gradusdan katta, ya'ni o'tmas burchak. Agar alfa o'tmas burchak bo'lsa, kosinus alfa manfiy bo'ladi. Ya'ni bu ifoda manfiy bo'ladi. U holda bu tenglikdan biz b kvadrat qo'shib s kvadrat kichik a kvadrat tenglikni hosil qilamiz. Demak, o'tmas burchakli uchburchakda eng katta tomonning kvadrati qolgan ikkita tomon kvadratlari yig'indisidan katta bo'lar ekan. Eng katta tomonning kvadrati qolgan ikki tomon kvadratlari yig'indisidan katta bo'ladi. Ikkinchi hol. Agar alfa 90 gradusga teng bo'lsa, va kosinus alfa 0 ga teng, mana bu ifoda 0 ga teng bo'ladi. Surat 0 ga teng bo'lganligi sababli 0 ga teng bo'ladi. Bunda biz a kvadrat teng b kvadrat qo'shib s kvadrat. Ya'ni eng katta tomonning kvadrati qolgan ikkita tomon kvadratlari yig'indisiga teng degan tenglikni hosil qilamiz. Bu bizga ma'lum bo'lgan Pifagor teoremasi. Va 3-chi hol. Agar alfa o'tkir burchak bo'lsa, ya'ni 90 gradusdan kichik bo'lsa, u holda kosinus alfa musbat bo'ladi, 0 dan katta. U holda b kvadrat plus s kvadrat katta a kvadrat bo'ladi. Mana bu tenglik bajariladi. O'tkir burchakli uchburchakda har bir burchagi o'tkir bo'ladi. Ya'ni 90 gradusdan kichik bo'ladi. Shuning uchun nafaqat bu tengsizlik, quyidagi tengsizliklar ham bajariladi. Ya'ni a kvadrat qo'shib b kvadrat katta s kvadrat yoki bo'lmasam a kvadrat qo'shib s kvadrat katta b kvadrat. Ya'ni o'tkir burchakli uchburchakda ixtiyoriy tomonning kvadrati qolgan ikkita tomon kvadratlari yig'indisidan kichik bo'ladi. Qisqa qilib bo'lamda aytishimiz ham mumkin. Eng katta tomonning kvadrati qolgan ikkita tomonlar kvadratlari yig'indisidan kichik bo'ladi. Har qanday o'tkir burchakli uchburchakda mana shu narsa bajariladi. Ana endi biz mana bu shu ma'lumotlardan foydalanib quyidagi uchburchakning turini aniqlashimiz mumkin. Buning uchun eng katta tomonni olamiz, 6. 6 ning kvadratini topamiz. 6 ning kvadratini qolgan ikkita tomon kvadratlari yig'indisi bilan taqqoslaymiz. 5 ning kvadrati qo'shib 3 ning kvadrati. 6 ning kvadrati 36 ga teng, bu 25 qo'shib 9 34 ga teng. Demak, mana bunda tengsizlik bajarilyapti. 36 katta 25 qo'shib 9, ya'ni 34. Tengsizlik bajarilyapti. Bu tengsizlik bajarilsa, yuqorida aytdik, bu o'tmas burchakli uchburchak bo'ladi. Demak, mana bu uchburchak o'tmas burchakli uchburchak ekan. Yana bir marta ta'kidlaymiz. Agar eng katta tomonning kvadrati qolgan ikkita tomonlar kvadratlari yig'indisidan katta bo'lsa, o'tmas burchakli uchburchak, teng bo'lsa, to'g'ri burchakli uchburchak, eng katta tomonning kvadrati qolgan ikkita tomon kvadratlari yig'indisidan kichik bo'lsa, u o'tkir burchakli uchburchak bo'ladi. Va navbatdagi masalaga o'tamiz. Uchburchakning 3 ta tomoni berilgan. 6, 5, 7. Eng kichik burchagini toping. Mana qaysi tomon, qaysi burchagi eng kichik burchak bo'ladi? Uchburchaklarda shunday qoida bor. Eng katta tomon qarshisida, katta tomon qarshisida katta burchak yotadi. Demak, eng kichik burchagi 5 tomon qarshisida yotar ekan. Ya'ni mana bu burchakni topamiz.
alfani. Bunun için kosinüsler teoremasından faydalanamız. 5'nin kvadratı teng 6'nın kvadratı koşu 7'nin kvadratı minus 2 köpaytırı 6 köpaytırı 7 köpaytırı kosinüs alfa. 5 tamamen karşısındaki burçak. Şu kaysı tamamen yazılsa onun karşısındaki burçak bana verdi yazılardı. Çünkü itibar verirler. O bir yerden biz dastlab kosinüs alfanı tapamız, keyin alfanı tapamız. O bunu yukarıdaki ketirge formülamızdan faydalanışımız ham mümkün. Kosinüs alfa teng 6'nın kvadratı plus 7'nin kvadratı minus 5'nin kvadratı taksım 2 köpaytırı 6 köpaytırı 7. Teng 36 hoşu 42 minus 25 taksım 12 köpaytırı 7. Hazırca şöyle deyip yazıp duruyorduk. 36 25'ni ayırsak 11, 42'ye koşsak 53 taksım 7'ni 12'ye köpaytıramız 84. Kosinüs alfanı taptık. Bunga teng ekan. O halde alfa teng arc kosinüs 53 taksım 84. Şunu deyip yazsak ham bo'ladi yoki buni kalkulator yordamida yoki jadval yordamida alfaning qiymatini topib qo'ysak ham bo'ladi.